Assalomu alaykum, akalar, sizlar bilan narx-navoni tanishtiramiz. Mana 108 ikki qavatli darvozamiz, kvadrati 1 100 000. Bunisi ham shunaqa, buni ham kvadrati 1 100 000dan, akalar. Bunisi tagi 108, bu yerda cho'tirli steklovatalari bor. Buni kvadrati 900 000dan. So'rilarimiz ham bor. Mana so'rilarda ash holatini 2 600 000ga sotilyapti. Buni temirlisi, aka, temirlisi 3 million. Bunisi ham temirli. Buni narxi 2 700 000. Mana yana bitta so'rilarimiz. Bu ham 2 300 000 so'ri, bu ham 2 300 000. Mana stoli bilan 3 million ekan. Bu ham xontaxtasi bilan 3 200 000. Mana darvozamiz, kvadrati 700 000, штамбовка. Bu haytek ikki qavatli. Ichida steklovatalari bilan original varianti 1 200 000dan. Mana bu sharmanka darvozamiz, ko'rshapalak fasonli. Kvadrati 750 000dan bular. Ma'qul kelsa, telefon qilaverasizlar. Kelishtirib beriladi, xudo xohlasa.